Yandex qilmay, men o'lay. Bitta klientni yarim soatdan beri kutib o'tiribman. Ding etib отказ bosib yuborsa, dardim kimga aytaman? Bunaqada qachon ko'karaman ekan, a? Assalomu alaykum. Yandexmi deysiz, haydang. Endi отказ bosib yuboradi deb turgandim. Chiqdingizmi, singlim, ketdik. Anaqa uylanganmisiz, shopir aka? Xotiningiz bormi? Uylanmaganman, singlim. Bo'ynimda mana shu mashinaning kreditidan boshqa hech vaqa yo'q. Yes. Menga juda ham yoqdingiz, shopir aka. Mana shu bir chekkaroqda to'xtatib yuboring-da. Joningdan qop-qora Malibumi? Bu sizga tayyor mashina. Siz qiynalmang dedim-da. Voy, onangni emgir, yelkamga baxt qush qo'ndi. Voy, o'zim harakat qilib ko'ray-chi. Bu onasini emsin, bu yerda nima qilyapmiz endi? Bu Brend Rose do'koni 20 oktyabrgacha shim, oyoq kiyim, ветровка lar barchasi 99 mingdan. Tayyor kiyimlar. Siz qiynalmang dedim-da. Voy, onangni emgir! Kimdir kalboshing umuman baxtdan chiqmasin deb duo qilganmikin, a? Ey, o'zim harakat qilib ko'ray-chi. Bayga nima keldik? Oppa, o'zingizga 3 xonali дом ni kaliti. Tayyor uy. Siz qiynalmang dedim-da. Voy, onasini emsin! Shu paytgacha bitta ham kemaga olmadim. Birdaniga kelib bo'shtirib qo'yyapti-yu. Ey, o'zim harakat qilib ko'ray-chi. Keling, tortinmasdan kiravering. Qanaqa bo'larkin, a? Bu endi sizni uyingiz. Enamni uyida yashab bermasammi, onasini emsin? Asal bolalarim. Iye, bular kim? Bular meni bolalarim. Tayyor farzandlar. Siz qiynalmang dedim-da. Ya, onasini emsin. Va qiynalmasdim, o'zim harakat qilib ko'ray-chi.